farzni istashganda farzand asrab olgan oila qo'shnilariga bu o'zimning farzandim deb tursa bola balovat ketguncha bo'ladimi? Yo'q. Tabanniy bobi bor. Tabanniy haqida alohida oyat nozil bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbatan muxoliflarning eng katta ta'nalaridan biri tabanniy masalasida. Mushriklar jahiliyat davrida boqib olingan farzandni o'zining o'g'li sifatida ko'rardi. O'g'liga qilingan munosabatni boqib olingan farzandga ham munosabat qilishardi. Ana o'sha munosabatga ko'ra Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhuni o'zlariga farzand qilib olgan edilar. Hattoki jamoani oldiga olib chiqib, bu mening o'g'lim Zayd ibn Muhammad degan edilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo alohida oyat nozil qildi. Tabanniy masalasiga bir qancha oyatlar bor. Hodisalar rivoji Zayd radhiyallohu anhu qul edilar. Qul bo'lishliklari bilan Nabiy alayhissalom uni ozod qildilar. Keyinchalik payg'ambar alayhissalotu vasallomning xizmatida yurdi. Zayd ibn Harisa payg'ambar alayhissalotu vasallomning eng mahbub sahobalaridan edilar. Laqablari Hib. Hibbun Nabiy, payg'ambarning mahbubi. Zayd radhiyallohu anhu bir urushda qo'lga tushib, asir tushib, qul qilib sotilgan o'zi. Xadicha onamizga sotilgan, Xadicha onamiz uni payg'ambar alayhissalomga sovg'a qilgan. Zayd radhiyallohu anhu ning ota-onasi qidirib Makka mukarramada Zaydni topishadi. Kelishib payg'ambar alayhissalotu vasallamga bu bizni o'g'limiz, buni pulini bersak, olib ketsak, deydi. Deganda payg'ambar alayhissalom mayli, faqat Zaydni o'zidan so'ranglar, deydilar. Ozod qilganlar, ya'ni Zayddan so'rashganda payg'ambar alayhissalotu vasallamni ota-onalaridan ustun ko'rib, Zayd radhiyallohu anhu Rasululloh bilan qoladilar. Xulqni, vaziyatni, holatni ko'rgan ota-ona ham rozi bo'ladi. Shu zot katta bo'lganlarida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ammalarining qizi Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anhoni oladilar. Zayd qul, qullikdan ozod bo'lgan yigit, Zaynab Qurayshi. Nasabda juda toza inson. Ya'ni bu nasab masalasida Qurayshlar juda e'tibor qaratardi. Islom shu o'rinda oq tanli, qora tanli, bu xo'jalardan, xo'ja faqat xo'jani olish kerak degan tushunchalarni aslan urfga ko'ra joriy bo'lganligini, ba'zi sabablari borligini mana shu hodisa bildiradi. Chunki qulidi Zayd, Zayd Qurayshdan bir qizni oldi. Zaynab radhiyallohu anha. Vaqt o'tdi, Zaynab radhiyallohu anha zodagon qabiladan Qurayshi, lekin Zayd qul, o'rtada xullas kelishmovchilik bo'ldi. Masalalar shu darajaga bordiki, Zayd kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamga, "Ey Allohning rasuli, yasholmayapman men. Zaynabni qo'yib yuboraman," dedi. Payg'ambar alayhi salam uni yo'q, yasha, yasha deyurdilar. Alloh taolo oxiri oyat nozil qildi. Falamma qada Zaydun oyat bor, Qur'oni Karimda sahobalardan yagona insonning ismi kelgan. Zayd shu. Qachonki Zayd o'z ayolini, ya'ni taloq qilib, idda tugagandan keyin zavvajnaka ha, sizga uni ya'ni xotin qilib nikohlaymiz, ya'ni sizga beramiz degan ma'noda oyat nozil qildi. Mana shu oyat nozil bo'lganda payg'ambar alayhi salatu vasallam Zaydning, ya'ni boqib olingan o'g'illarining xotinini nikohlab o'zlariga oldilar. Mana shu joyda ishkol chiqdi, ya'ni bizda chiqib, ya'ni payg'ambar alayhi salam davrlarida mushriklarda chiqqan bu gap. Lekin keyinchalik buning mushriklar orasidagi noto'g'ri odat musulmonlarning orasiga ham o'tib ketayotganligini oldini olish uchun Alloh taolo oyat nozil qildi. Bu noto'g'ri urf dedi. Shar'iy urflarda Alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomga o'sha urfni sobit qoldirishlikni buyuradi. Ba'zi masalalar shunda qolavergan. Masalan, o'sha uzun kiyimni Abu Jahl ham kiyardi, Rasululloh ham kiyardilar. Abu Jahl ham salla o'rardi, payg'ambar alayhissalotu vassalom ham salla o'rardilar.
Faqat ba'zi formalarini Alloh taolo buyurardi. Ularga ko'ra xilof ishni qilardilar. Ba'zan sobit bo'lardi. Tabanniy masalasi boqib olingan bola xuddi o'g'ildek degan tushuncha mushriklarning odatlaridan islomga ham o'tib ketgan edi. Buni Alloh taolo isloh qilishlik uchun bir katta hodisani amalga oshirtirib va bu hodisadan keyin payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'zlariga hayotda amal qildirib butun boshli islom ummatiga qiyomatga qadar tabanniy masalasini joriy qildi. Bu nima edi? Boqib olingan bola sizni bolangiz emas. Shuning uchun qo'shningizga, yaqiningizga, kimga bo'lsa ham boqib olingan bolam deyishga majbursiz. Islom nuqtai nazaridan. Alloh taolo oyatda aytdi, Zaynabni payg'ambar alayhi salatu vasallamga nikohlashlikni. Ya'ni Zayd Rasulullohni bolalari emas edi, ya'ni o'g'li emas edi. Bugun muxolif missionerlar, ba'zi rofizalar, ba'zi tushunchadagi odamlar hozir ham aytishadiki, payg'ambar deydi, o'zini o'g'lini xotinini qo'yib yuborib, ya'ni bu to'qishadi ham. Qanaqa to'qishadi? Bir kun Zaydni uyga kelsalar, xotinini ko'rib qolgan emishlar. Yoqtirib qolgan emishlar, keyin Zaydga sekin-sekin aldab, xotiningni qo'y deb qo'ydirib olgan emishlar. Bu gapni to'qiganlar o'zi mana shunaqa odamlar. Buzuq odamlar, qalbi buzuq bo'lganligi uchun bu buzuqlikni boshqada tasavvur qila olgan odamlar. Bu birodarlar psixologiya bu. Inson mana hozir Facebookda ham boshqa joylarda ham e'tibor bering, sizga nimaga mana uni qilmayapsan, nimaga mana uni gapirmayapsan deganlar o'zini psixologiyasidan kelib chiqib tasavvur bilan gapirayotgan odamlar. Birodarlar, u birovning tasavvuri o'ziga loyiq. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ammalarining qizi, yoshligidan Rasulullohning oldida katta bo'lgan qiz Zaynab. Uni har doim ko'rib yurganlar. Bu yolg'onchilar shunaqa yolg'on to'qishadi. Bir dahriy bahsimizda shu gapni tarqatganda aytganki, o'zining nima? Jiyanini nikohlab olgan deb tuhmat qilgan. Uyalmaydi shu gap gapirishdan. Masalan, ammangizning qizi sizga qanaqa jiyan bo'ladi? Jiyan bo'lmaydi sizga. Sizni ammavachcha bo'ladi, ammangizning qizi tog'asini o'g'li siz bo'lasiz. Bularning o'rtasida nikoh yuraveradi. Tog'a o'zining singlisini qizini oldi degan gapni tarqatib yuboryapti. Payg'ambar alayhissalom Zaynabni tog'asi bo'lmaganlar. Shu gap. Yana bitta qiziq gap voqea kelyapti. Ya'ni bugun bemalolroq gapimiz. Xo'p, demak qo'shnilaringizga boqib olingan o'g'il ekanligini aytasiz. Aytasiz, faqat o'shani o'g'il to balog'atga yetguncha o'zi noto'g'ri tasavvurga borib qolmasligini xohlasangiz, qo'shniga aytib qo'yishingiz mumkin. Lekin o'g'ilga ham tezda aqli yetgan zotni tushuntirib qo'yaverish kerak. Boqib olingan bolaligi boqib olingan bola. Shu joyda Zaynab radhiyallohu anha boshqa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollariga faxrlanardilar. Sizlarni Oysha onamiz bilan ko'proq muxolifatlari bordi bularning o'rtasida. Oysha onamiz bir tomondan bir jamoa, Zaynab onamiz bir tomondan bir jamoa. Zaynab onamiz faxrlanardilar. Aytardilarki, sizlarni aholi o'zingizlarni ota-onalar nikohlab berdi. Lekin meni Alloh taoloning o'zi 7 qat osmonning ustidan nikohladi deganlar. Mana shu rivoyat aqida darsimizda ba'zilar bizga tashab, ana Alloh osmonda ekanmi demoqchi. Deyishga urinishib shuni dalil keltirishyapti. Ya'ni osmonda deganda birodarlar, nimani tushunasiz desa, osmonda kayfiyatiga kirishmaymiz. Uluv, osmon uluv ma'nosi bo'lsa, biz ham kayfiyatiga kirishmaymiz. Ahli sunnaning Maturidiy aqidasining tushunchasi shu. Lekin Zaynab osmonda nikohladi degan kalima bilan jihat, taraf osmondan buyog'ida Alloh taolo yo'q, bir joyda chegaradan uyog'ida Alloh degan gapni tasavvur qilayotgan bo'lsa kofir bo'ladi odam. Chunki Zaynab onamizning bundan boshqa ham rivoyatlari bor. Imom Tabariy arsh ustidagi zot ma'nosidagi rivoyatni keltirganlar,
va Imom Buxoriyda bitta rivoyat bor, uni davomida Oysha onamiz ham aytganlar. Oysha onamiz bir gapni eshitib indamay ketaveradigan zot emaslar. Radiyallohu anha. Ha, seni Alloh taolo osmondan nikohingni nozil qilgan bo'lsa, mening pokligimni osmondan Qur'onga nozil qildi deganlar. Ya'ni nuzul Qur'onning nuzuli arshdan, ya'ni Qur'onning nuzuli Lavhul Mahfuzdan bo'lgan. Alloh taolo Lavhul Mahfuzga daf'atan nuzulini kayfiyatini biz bilmaymiz, o'zining kalom sifatini nozil qilgan, keyin osmondan nozil bo'lishligi, Qur'onga nozil bo'lishligi ma'nosida rivoyat bor. Bu hadis Alloh osmonda makon jihatidan osmonda degan gapni quvvatlamaydi. O'rni kelgan uchun aytyapmiz. Uni quvvatlamaydi. Alloh taologa makon jihat, sittihol, ya'ni orqa oldi, tepa past, o'ng chap deyish to'g'ri emas. O'ziga loyiq uluv sifatini isbot qilamiz, makon isbot qilmaymiz. Demak, mana shu hodisa alohida nozil bo'lgan tabanni masalasini joriy qilishlik uchun. Boqib olingan o'g'il asl o'g'il emasligini isbotlash uchun. Alloh taolo Qur'onda keyin mana shu masalaga yana alohida payg'ambar alayhi salatu vasallamga hech kimning Muhammad hech kimning otasi emas deb oyat nozil qildi. Zayd ibn Muhammad deb nomlashardi-yu. Yo'q. Muhammad alayhi salam hech kimning otasi emas. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum. Sizlarning erkaklaringiz ichida biror tangizni otasi emas Muhammad. Walakin Rasulalloh va xotaman nabiyyin. Lekin Allohning rasuli bu zot va nabiylarning eng oxiri, payg'ambarlikning eng oxiri Nabiy sallallohu alayhi vasallamga. Tabanni masalasi mana shu masalalar bilan o'rniga kelish kerak. وانتشت روحي